Bismillahirrahmanirrahim. Zahaba ila kettiga ga ketta. Zahaba ketti degani. Zahaba ilal mirhadi. Hojatxonaga ketdi. Al mudarrisu ustoz o'qituvchi degani. Va ayna zahaba aliyun ali qayerga ketdi. Va ali qayerga ketdi. Muhammadun Muhammad. Zahaba ilal mirhadi. Hojatxonaga zahaba ketdi. Al mirhadu hojatxona degani mana. Suv toshib shekilli. Ayna zahaba aliyun ali qayerga zahaba ketdi. Zahaba ilal mirhadi hojatxonaga ketdi. Ana endi shunga qarab biz javob beramiz. A ilal hammami zahaba hammomga ketdimi? La zahaba ilal mirhadi qilamiz. Yo'q, hojatxonaga ketdi. A ilal g'urfati zahaba xonaga ketdimi? G'urfatun bu xona, ila kirgandan keyin oxirini i qiladi. Xonaga ketdimi, bordimi yoki la zahaba ilal mirhadi? Yo'q, hojatxonaga bordi, ketdi. A ilal mirhadi zahaba, a ilal mirhadi qilib o'qiymiz, a i qilib o'qiymiz. A ilal mirhadi zahaba, hojatxonaga ketdimi? Na'am, ha, zahaba ilal mirhadi. Ha, hojatxonaga ketdi. Ilal mirhadini bu yoqqa yozib qo'yamiz. Xo'p. Man zahaba ilal mirhadi? Ha? Man zahaba ilal mirhadi? Hojatxonaga kim ketdi? Zahaba aliyun ali ketdi ilal mirhadi qilib qo'ysak ham bo'ladi. To'liq bo'ladi. Hojatxonaga ali ketdi bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat.